O'tkazilgan reyd davomida davlat raqam belgisiz harakatlangan, svetoforning taqiqlovchi chirog'iga bo'ysinmagan, avtomashinani tegishli hujjatlarsiz boshqargan, ruxsatsiz oynalarni qoraytirgan haydovchilar aniqlandi. Siz tasvirlarda ko'rib turgan davlat raqam belgisiz harakatlangan Jetar avtomashinasi haydovchisining qoidabuzarligi hammasidan oshib tushdi. Ushbu davlat raqam belgisiz Jetar transportni to'xtatib tekshirganimizda transport yukxonasidan 40L 444 TA davlat raqam belgisi o'z boshimchalig'i bilan yechib qo'yganligi aniqlanyapti. Hozirda haydovchini shaxsiga oydinlik kirityapmiz. Tekshiruvlar davomida haydovchi tegishli hujjatlarsiz avtomashina boshqarganligi, old yon oynalarini ruxsatnomasiz qoraytirib olganligi holatlari aniqlanib, avtomashina jarima maydoniga yo'l oldi.